Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Islom Karimov va Tohir Yo'ldosh Namangan voqealariga 30 yil to'ldi. Iltimos, bozorni buzmanglar. Qo'yliqda savdo qiluvchilar yig'ilib murojaat qildi. O'zbekiston boshqa davlatlarni Afg'onistonga yordam berishga chaqirmoqda. Qo'yliqda yo'lni to'sgan bozorchilar qamoqqa olindi. Asaka tumani hokimining aholi bilan nomaqbul tarzda suhbatlashgani yuzasidan izoh berildi. Bayden Putinni ogohlantirdi. Turkmaniston afg'on xalqiga yil oxirigacha yordam bermoqchi. Taraqqiyotga ilm-fan va salohiyatli kadrlar bilan erishiladi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Islom Karimov va Tohir Yo'ldosh Namangan voqealariga 30 yil to'ldi. Bundan ro'parosa 30 yil muqaddam 1991 yilning 9 dekabr kuni O'zbekiston o'zining yangi tarixidagi eng yirik islomiy g'alayonga guvoh bo'lgandi. Namanganda islom davlati qurishni talab qilgan bir guruh radikal dindorlar hokimiyat binosini bosib olgan. Islomchilar yetakchisi 24 yashar Tohir Yo'ldosh bilan shaxsan prezident Islom Karimovning o'zi muzokara olib borgandi. Bir qarashda stixiyali tarzda yuz bergan bu voqealar tahlilchilar nazarida siyosiy islomning bo'y ko'rsatishi edi. Karimov ularning islomiy davlat qurish talabini avvaliga parlamentga havola qildi, keyinroq hokimiyat jilovini to'liq qo'lga olgach radikal diniy guruhlar bilan birga oddiy dindorlarga qarshi ham yirik kampaniya boshladi. Tez orada Tohir Yo'ldosh va Juma Namangoniy ortidan ularga ergashganlar ham O'zbekistondan siqib chiqarildi. Qolganlari esa qamaldi yoki bedarak ketdi. Xorijga qochganlarning bir qismi keyinroq terrorchi guruh deb e'lon qilingan O'zbekiston Islomiy harakatiga birlashdi. Karimov qariyb 30 yil boshqaruvda O'zbekiston xavfsizlik siyosatini tahlilchilarga ko'ra o'zining diniy va dunyoviy muxolifatlarga qarshi kurash strategiyasi ustiga qurdi. Tanqidchilar Karimovni islomiy radikalizm xavfidan foydalanib o'zining siyosiy va diniy muxolifatlarini quvg'in qilish, qamoqqa tashlash va shafqatsiz qiynoqlarga tutishga aybladi. Tarixga Namangan voqealari nomi bilan kirgan hodisalar keyinroq O'zbekistonning ichki va tashqi siyosatida aks sado berdi va hanuz bermoqda. Ayni paytda ayrim tahlilchilar O'zbekistonda hokimiyat almashinuvi ortidan paydo bo'lgan bugungi nisbatan erkinlik muhitida diniy mutassib guruhlarning yana paydo bo'lgani va bu Islom Karimov boshqaruvi ilk kezlaridagi xavotirli vaziyatga o'xshash ekanini qayd etmoqda. Iltimos, bozorni buzmanglar. Qo'yliqda savdo qiluvchilar yig'ilib murojaat qildi. Xabaringiz bor, Qo'yliq dehqon bozori buzilib, boshqa hududga ko'chirilishi haqida qaror qabul qilindi. Ammo bozorda savdo qiluvchilar bundan norozi. O'zbekiston boshqa davlatlarni Afg'onistonga yordam berishga chaqirmoqda. Amerika ovozining ta'kidlashicha, qish kelishi bilan O'zbekiston xalqaro hamjamiyatini qo'shni Afg'onistonga yordam berishga faol chaqirmoqda. Nashrning qayd etishicha, O'zbekiston Afg'onistonga yordam yetkazish uchun o'z infratuzilmasini ochiq qoldirmoqda. Mamlakat BMT agentliklari va xalqaro tashkilotlarga o'z hududi, aeroportlari, temir yo'llari va eng muhimi O'zbekiston va Afg'onistonni bog'lovchi do'stlik ko'prigidan foydalanishga ruxsat bermoqda. Xususan Termiz yuk markazi xalqaro tashkilotlarning afg'on xalqi uchun mo'ljallangan tovarlarni saqlashga mas'uldir. Yordam Termiz aeroportiga yetib keladi, so'ngra Afg'onistonga avtomobil yoki temir yo'l orqali jo'natilishdan oldin markaz hududida saqlanadi. Yuklarni rasmiylashtirish tezlashtirilgan jarayonda amalga oshiriladi. Qo'yliqda yo'lni to'sgan bozorchilar qamoqqa olindi. Qo'yliq dehqon bozori va Ulgurji savdo bozori burilishidan norozilik bildirib yo'lni to'sib qo'ygan tadbirkorlarning 5 nafari ma'muriy qamoqqa olindi. Taraqqiyotga ilm-fan va salohiyatli kadrlar bilan erishiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 11 dekabr kuni Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi, aholi bilan muloqot qildi. Shavkat Mirziyoyev dastlab tumandagi dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parkini borib ko'rdi. Davlatimiz rahbari mazkur zamonaviy majmua qurilishida 2019 yil 20 noyabrda tamal toshi qo'ygandi. Bu galgi tashrifda bunyodkorlik ishlarining borishi ko'zdan kechirildi. Bugungi kunda 20-25 qavatli 6 ofis binosi qad ko'targan. Konferensiya zali qurilishi yakuniy bosqichga kirgan. Bu yerda jami 17 imorat barpo etiladi. Texnologik parkda IT tashkilotlar, universitet, konferensiya zali, coworking markazi o'zaro uzviy faoliyat olib boradi. Majmua hududida xizmat uylari, mehmonxona, kafe, restoranlar, do'konlar va sport maydoni, dam olish joylari ham bo'ladi. Yer ostida 3 qavatli avtotur
turargoh quriladi. Prezidentimizga ushbu obyektlarda bo'ladigan sharoitlar, sohadagi natijalar haqida ma'lumot berildi. Zamonaviy sharoitlar yaratilib, yetuk mutaxassislar tayyorlanayotgani samarasida so'nggi 5 yilda axborot texnologiyalari sohasida eksport hajmi 50 baravardan ziyod o'sganligini qayd etdi. Hozirgi zamonda xizmatlarning katta qismi axborot texnologiyalari orqali ko'rsatilyapti. Boshqa sohalarning ham samaradorligi shunga bog'liq. Shuning uchun bu yerdagi sharoitlarni kengaytirib, zamonaviy IT hubga aylantirish kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi hamda uning tizimidagi quyi tashkilotlarni shu yerga ko'chirib, bank va IT kompaniyalarini jalb etib, texnoparkni yaxlit kompleks tarzda rivojlantirish, soha vakillari uchun qulay muhit yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Davlatimiz rahbari shu yerda IT sohasida faoliyat yuritayotgan mutaxassislar va tadbirkorlar bilan suhbatlashdi. Shuningdek, Mirzo Ulug'bek tumanidagi mahallalar raislari hamda tuman hokimining mahallada tadbirkorlarni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari bilan muloqot qildi. Asaka tumani hokimining aholi bilan nomaqbul tarzda suhbatlashgani yuzasidan izoh berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijon viloyati Asaka tumani hokimi aholi bilan nomaqbul tarzda suhbatlashgani aks etgan video tarqalganda. Tuman hokimligi ushbu holat yuzasidan izoh berdi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu videolar Qadriyat mahallasida joylashgan ko'p qavatli uylarda kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida ko'p qavatli uylarda aholi bilan uchrashuv jarayonidan olingan. Jarayon onlayn tarzda tuman hokimligining rasmiy Telegram kanalida berib borilgan va muhokamalarga sabab bo'lgan video e'tiborsizlik tufayli joylangan. Bo'lib o'tgan holat yuzasidan mas'ul xodimlarga nisbatan tushuntirish ishlari olib borilgan va belgilangan tartibda chora ko'rilgan. Bayden Putinni ogohlantirdi. AQSh prezidenti Baydenga ko'ra, Rossiya Ukraina hududiga hujum qilgan taqdirda Amerika Yevropadagi Buxarest 9 bitimiga a'zo mamlakatlarga qo'shin kiritadi. Bayden ushbu so'zlarni yaqinda Rossiya prezidenti bilan bo'lib o'tgan onlayn formatdagi uchrashuvda Putinga aytganligini kecha 11 dekabr kuni jurnalistlar bilan bo'lgan suhbatda ma'lum bo'ldi. Davlat rahbari jurnalistlarning AQSh Rossiyaning ehtimoliy hujumi ortidan Ukrainaga qo'shin joylashtirish fikridan qaytgani haqidagi savoliga qo'shin joylashtirish masalasi hatto muhokama ham qilinmagan deb javob berdi. Bayden jurnalistlarga, agar Rossiya Ukrainaga bostirib kiradigan bo'lsa, AQSh Buxarest 9 davlatlari Bulgariya, Vengriya, Latviya, Litva, Polsha, Ruminiya, Slovakiya, Chexiya va Estoniyaga qo'shin joylashtirish bilan ogohlantirganligini aytdi. U yana AQSh Ukrain xalqining mudofaa salohiyatini mustahkamlash borasidagi sa'y-harakatlarni davom ettirishni qo'shimcha qildi. Men janob Putinga, agar u Ukrainaga hujum qiladigan bo'lsa, Rossiya uchun dahshatli iqtisodiy muammolar vujudga kelishini aniq aytib o'tdim. U o'z harakatlari uchun tovon to'laydi, deya qo'shimcha qildi Bayden. Turkmaniston afg'on xalqiga yil oxirigacha yordam bermoqchi. Turkmaniston joriy yilning oxirigacha Afg'onistonga oziq-ovqat, kiyim-kechak va neft jo'natadi, bu haqda Turkmaniston Today axborot agentligi xabar bermoqda. Qayd etilishicha, joriy yilning 10 dekabr kuni Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov Vazirlar Mahkamasining kengaytirilgan yig'ilishida Afg'onistonga gumanitar yuklarni yetkazib berish to'g'risidagi farmonni imzolagan. Gumanitar yordamni yetkazib berish uchun javobgarlik mamlakat tashqi ishlar vazirligiga yuklangan. Farmonga ko'ra, Qishloq xo'jaligi vazirligi, To'qimachilik sanoati departamenti, Turkmengaz davlat konserni, Seydin neftni qayta ishlash zavodi, Turkmanboshi neftni qayta ishlash kombinati hamda Sanoatchilar va tadbirkorlar ittifoqiga ro'yxatda ko'rsatilgan tovarlarni o'tkazish topshirilgan.